Mayli de kimgadir yoqsa, yoqmasa. Ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep. Kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqan, faqat yig'lamagin gunohim ne deb. Aybing onang seni chiroyli tuqqan. Menga bir tabassum hadya et ey yor, bol tomsin lablaring sohillaridan. O'zing ayt senday qiz yana qayda bor, kipriklari uzun kokillaridan. Men esa oshig'ing sening eng g'arib, tundan so'z qarz olib tongga tutguvchi, seni yoningda ham seni axtarib, seni yoningda ham seni kutguvchi. İste tiz çökaman hazır aldığında sevdim sevganımdan uyalmak neçün barça farıştalar senin kalbinde icarada turgan kızlar meniçün biz baxtli bulamız Xudo xohlasa Xudo xohlamasa uçraşarız otar kança yıllar tozana yıldızlar kuz yaşı samana otar insan yaxşı yamanı mehr qolur, muhabbat qolur. Qora cho'g'ida porlagan o'sha, iqboliga chorlagan o'sha, dunyoni tor aylagan o'sha. Mehr qolur, muhabbat qolur. Anor sening yuzlaring suluv, xumor sening ko'zlaring suluv, yodda qolmas so'zlaring suluv. Mehr qolur, muhabbat qolur. Oqib ketdi suvlarda Tohir, Zuhro yig'lab qoldi qon bag'ir, kelganda ham qiyomat oxir. Mehr qolur, muhabbat qolur. Nima deysan, ey g'ayur inson, g'iybatlaring qildi meni qon, bir kun sen ham o'tursan, inon. Mehr qolur, muhabbat qolur. O ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston jonim to'shay soyanga sendek mehribon yo'q seningdek ko'rkam rimni alishmasman beda poyanga bir go'sha suv bo'lsa bir go'sha qirlar qancha yurtni ko'rdim qancha taqdirlar qayga borsam suyab boshni tik tut deb tog'laring ortimdan ergashib yurar ko'rdim suluvlarning eng faranglarin yo xudbinman yo bir sodda kasman man Parijning eng go'zal restoranlarin bitta tandiringa alishmasman man na gapga ko'nayin na til bilayin ko'zdan uyqu qochdi dildan halovat 3 kunda sog'insam nima qilayin chala qolar bo'ldi hamma sayohat bildimki Baridan ulug'im o'zing bildimki yaqini shu tuproq menga bahorda baxmalda tug'ilgan qo'zing arab oxusidan azizroq menga sen bilan o'tgan kun bayramdir bazim sensiz bir on qolsam vaqtim keladi seni bilganlarga qilaman ta'zim seni bilmaslarga rahmim keladi mazkur she'rlar O'zbekiston xalq shoiri rahmatli Muhammad Yusuf qalamiga mansub. U kishini Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, joylarini jannatda qilsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar uchun Mirzo Ozod o'qidi.